Voy, manga yomon yetib keldi endi. Maza qildimni 5-soni va maza qiling. Yaxshilik qilgandek ko'rinmang. Yaxshilik qiling, ko'rinmang. Oh! Voy, manga yomon yetib keldi endi. Odamlarni jismonan davolash uchun uxlatish kerak ekan. Ruhan davolash uchun esa uyg'otish. Tolstoy. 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 Tolstoy aytdi-yu, pul hamma narsaga qodir deydigan kishilar pul uchun hamma narsa qilishga tayyor kishilardir. Yoppasiga yolg'on urchigan zamonda haqiqatni aytish ekstremizmdir. Kimga maza qildingiz? Malika, Akmal, Asadillo yoki Baxtiyor? Izohlarda yozing.